Farzandlarni baxtsiz dada, hayotimiz naqshsiz dada. Dunyoda ko'p yaxshi odamlar, siz hammadan yaxshisiz dada. Farzandlarni baxtsiz dada, hayotimiz naqshsiz dada. Dunyoda ko'p yaxshi odamlar, siz hammadan yaxshisiz dada. Chilab ko'nglimga qarab siz hammadan yaxshisiz dada. Siz meni bog'imsiz, suyangan tog'im, to'g'ri yo'l ko'rsatib adashgan chog'im. Bolam deysiz meni, deysiz oppog'im. Siz hammadan yaxshisiz dada. Siz hammadan yaxshisiz dada. Dardim tinglab topasiz chora. Kunduz bo'lib avvora. Assalomu alaykum, hurmatli azizlar. Biz Qoraquppa mahallasiga, Mebelchi mahallasiga tashrif buyurganmiz. Bu yerda Sunnat akamizning 60 yosh yubileylari, muchallari tug'ilgan kunlari, tavallud ayyomlar bilan tabriklaymiz. Barcha sovg'alar farzandlari nomidan o'g'illari G'olib akam, Feruz akam, Navruz akam Rossiyada, mana shu yerda farzandlari Abbos akam, Sadoqat opam, kelinlari Nabiralar nomidan xursand qilamiz. Qolaversa turmush o'rtoqlari Sharofat opam nomidan ham tabrik qilamiz. Hurmatli xonimlar va janoblar, barchangizga xayrli kech, barchangizni mana shunday fayzli dargohda ko'rib turganimizdan, diydor ko'rishganimizdan bag'oyatdan xursandmiz, mamnunmiz. Albatta, men hurmat va ehtirom bilan bugun kechamizning sababchisi bo'lgan Sunnat akamni davraga taklif qilardim. Albatta, shu yerda bo'lsalar, bitta gulduros qatsaklar bilan birgalikda marhamat. Dunyo bizning qadrimizning so'ngi. Assalomu alaykum Sunnat aka. Tavallud ayyomlar muborak bo'lsin. Tug'ilgan kunlaringiz ham yubileylar, ham muchallar muborak bo'lsin. Albatta, bugun aynan sizni tabriklash uchun tashrif buyurganmiz. Bir-biridan mehribon farzandlaringiz, olislardan shu yerdagi farzandlaringiz sizga bir-biridan ajoyib sovg'a salomlar tayyorlab qo'yganlar. Nimagaki biz uchun turu kun mehnat qilgan insonni oilamiz ustuni bo'lgan qiblagohimiz, ishongan tog'imiz, tirik xalqimizni tavallud ayyomlari, tug'ilgan kunlari, albatta o'rtajonimizga minnatdorchilik bildirmoqchimiz. 60 yoshlarni qarshi oldilar. Shu asnoda dadajonimizga juda qattiq yaxshi ko'rishimizni yetkazib qo'ysangiz. Qolaversa olisdagi farzandlaringiz G'olib akam, Feruz akam, Navruz akam, shu yerdan Abbos akamlar, qiziz Sadoqat opa, barcha kelinlaringiz, nabiralaringiz nomidan sizga ajoyib bo'lgan sovg'a salomlar bilan tashrif buyurganmiz. Siz uchun farzandlaringiz ajoyib bo'lgan armiya. Siz uchun farzandlaringiz ajoyib bo'lgan sovg'a tayyorlab qo'yganlar. Aytiladiki, dadajonimiz biz uchun juda aziz, juda mehribon otamiz, juda qadrli biz uchun otamiz. Albatta, dadajonimizga sovg'a salomlar bilan tashrif buyuradigan bo'lsangiz, eng aziz sovg'alardan olib keling deganda, siz uchun dunyodagi eng aziz sovg'ani olib keldik desak bo'ladi. Nimagaki buyuk Alloh taoloning kalomlari tushirilgan mana shu yashab turgan zamonimizning qonun qoidalari yozilgan, musulmon ahli uchun eng aziz kitob bo'lgan, albatta Qur'oni Karim, joy namoz tasbihlari olib kelganmiz.
Albatta kecha men g'olib akamni, Feruz akam, Nazim akamlar bilan gaplashdim. Aytiladiki, hammalari Abbosga, sadoqatga havasimiz kelyapti. Nimagaki yonlarida o'zlarini quchoqlab, yuzlaridan o'pib tabriklab qo'yaptilar. Bizlar olislardan. Kimdir bor bag'rimga bosay. Dadasini yaxshi ko'raman. Qadringizni bilmaganim bor. Aytganingiz turmaganim bor. Kechirimlar so'rayman takror. Dadasini yaxshi ko'raman. Nimagaki aytiladiki Bulat dadamni yonlarida o'zlari quchoqlab, yuzlaridan o'pib tabriklab qo'yaptilar. Bizlar olislardamiz. O'rtamizda kattadan katta yo'llar va masofalar bor. Ota-onamizni o'zimiz quchoqlab tabriklay olmayapmiz. Albatta, dadajonimizni davraga taklif qilsangiz, dadamizning yonlarida oilamizda yana bir farishta inson bor. Bizlarni tun-u kun nazoratda ushlagan, biz uchun jonini berishga tayyor bo'lgan onajonimiz bo'ladilar. Albatta onajonimizga ham alangalik salomlar, sog'inchli salomlarimizni yetkazib qo'ying. Va otajonimizga o'zimiz bora olmayotganligimiz sababli qalbimizda, yuragimizda aytgan gaplarimiz bor edi. Shuni yozib qo'yganmiz. Albatta dadajonimga o'qib yetkazib qo'ysangiz deb iltimos qilganlar. Sunnatdagi mayli va olisdagi farzandlaringiz siz uchun to'rt qator til izhorlari bor ekan, shuni o'qib yetkazib qo'yaldim. Albatta olisdagi farzandlar nomidan qabul qilib olasiz. Tanbih bersa ketardim yuzim bo'lib, gohida jahlda yerlarni urib, bugun esa bugun o'zga yurtlarda yurib otamning qadriga endi yetyapman. O'yin kulgu bilan o'tardi kunlar. Uyga kelmas edim go'xida turnan, yoshlik ortda qolib ulg'aygan kezlar, otamning qadriga endi yetyapman. Eslasam ba'zida sho'xliklarimni kechira olmay yuraman hamon o'zimni. Hayot ochib qo'ygach ikki ko'zimni, otamning qadriga endi yetyapman deya mana shunday javob bo'lgan satrlarni olisdagi farzandlar nomidan qabul qilib olasiz. Ajoyib bo'lgan tortlar ustidagi shamlarni uxlab o'chirmasak, yaxshi tilaklar, ezgu niyatlar bildirmasak nimadir kamdek bo'lib qoladi. Shu sababli siz uchun ajoyib bo'lgan tortlarimiz bor va ustida turgan shamlarni yoqib beraman. Endi nabirachilardan birgalikda yaxshi tilaklar, ezgu niyatlar qilasiz. Xudo xohlasa kelgusi yil tug'ilgan kunlaringizgacha o'ylagan barcha yaxshi tilaklaringizga yetishib berasizga umidaman. Albatta qolgan mehmonlar, mezbonlardan birgalikda qo'llab-quvvatlantiramiz. Marhamat. Rahmat, yana bir bor ajoyib bo'lgan tavallud ayyomidan tug'ilgan kunlarim muborak bo'lsin. Albatta Sunnat aka, endi men hurmat va ehtirom bilan mikrofonni sizga beraman. O'zlari olislarda bo'lishlariga qaramasdan sizni kayfiyatingizni, ko'nglingizni ko'tarishga urinayotgan olisdagi farzandlarga qolaversiz. Shu yerdan bir biridan mehribon farzandlaringizga o'ylaymanki sizda ham ikki og'iz yaxshi tilaklar bo'lsa kerak. Mana shu kameramizga qarab aytib qo'yasiz, xudo xohlasa olisdagilar ham albatta ko'radilar. Marhamat. Undan keyingi siz uchun ajoyib bo'lgan tilaklarni maktab direktori bor ekan shu yerda, albatta shu kishini davraga taklif qilib, undan keyingi tilaklarni shu kishidan kutib qolamiz. Marhamat. Rahmat sizlarga. Hammaga sog'lik tilayman. Bo'pti o'man. Rahmat. Olisdagilar. Ey, qullarim sizlarga rahmat. Sog' bo'linglar. Rahmat. Yaxshi tilaklar uchun rahmat. Sog' bo'lasiz. Sharofat xola, marhamat, sizdan ikki og'iz tilak bo'lsa, albatta eshitib turamiz.
Aylika, assalamu alaykum mehmonlar, hammalaringizga. Kelganlaringiz uchun katta rahmat. Uzoqdagi o'g'illarim, ulayin, tinglaringiz sog' bo'lsin. Inshaalloh. Hamisha yillaring ochiq bo'lsin. Yaxshi bilan ishlab qana yuringlar. Dadangni shuncha hurmat qilib, shuncha azizlaganlaring uchun mendan ming rahmat sizlarga bolalarim. Rahmat. Rahmat yaxshilaringiz uchun rahmat, sog' salomat bo'ling. Marhamat, galdagi navbatni maktab direktoriga beramiz. Marhamat. Hamamız da yanlar şimdi almış yedik, yübirliler gelir, pinze kuyular yetkilsin. Sınıftaki zor yedikler, nabir Allah'ın. Bana mamam bulan bir geldikte uzak uzak, ama boş mu gerek? Üyünüzde kuyular kurbaysın. Kuyularda sınıftı bulaydık, yaş kuyularınızı bir gel bulaydık. Bana karakterimiz daha oradan sizce bir arzımız, sabahımız var. Şunlar, içeriyorum da böyle tablet olarsa yedin mi? Rahmat. Rahmat ajoyib sog'lar uchun, yaxshi tilaklar uchun rahmat. Albatta endi shunday chiroyli damlarni davom ettiraylik. Xonadon sohiblari albatta sinovdagi qarshi bo'lmasangiz, yaxshi qo'shiq qo'yaylik, o'yin kulgi qilib bayramni davom ettiraylik. Marhamat yuragi e'tiborlarni barchani davra markaziga taklif etamiz. Galdagi nomasi chiroyli qo'shiq va chiroyli raqsga beramiz. Birgalikda
Basayı uyanma, boşayı uyanma, sen bizi bul. Şimdi uyanma, basayı uyanma, boşayı uyanma, sen bizi bul. Barcha g'ilmiyat mo'ylangan Rossiya diyorlaridan alangalik sog'inchli salomlar. Oqshomingiz xayrli o'tsin. Rahmat barchaga.